laylatul qadrni istashlik qanday amal bismillahir rohmanir rohiym alhamdulillah vassalotu vassalamu ala rasulillah laylatul qadrni istashlik bu mustahab amal laylatul qadr ming oydan yaxshiroq bo'lgan duolar ijobat bo'lishligi umid qilinadigan allohni rahmati farishtalari yer yuziga nozil bo'ladigan musulmonlar jam bo'lib hammalari bir vaqtda alloh taologa iltijo ibodat qiladigan fazilatli kechadir bu kechani izlashlik bu mustahab amal sanaladi alloh taolo bu kechani ming oydan yaxshi ekanligini qur'oni karimda xabarini bergan astagaydu billah laylatul qadri min alfi shahr ya'ni qadr kechasi ming oydan yaxshiroqdir deb alloh taolo buni fazilatini bayon qilyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qadr kechasini fazilati haqida hadis shariflarda marhamat qiladilarki kimiki qadr kechasini ki ollohga iymon keltirgan holatda va savobidan umid qilgan holatda bedor o'tkazadigan bo'lsa ta alloh taolo uni o'tgan gunohlarini kechiradi dedilar oisha roziyallohu anhu onamizdan rivoyat qilingan hadisda u kishi aytadilarki qachoniki ramazon oyini oxirgi o'n kunligi kirganda payg'ambar alayhissalom ibodatga qattiq berilar edilar o'zlarini oila ahillarini ibodatga uyg'otar va ayollardan chetda bo'lardilar deydilar